ilgiligi muxlisman. Biram bir-biringizga yarashib chiqasizlarki. Rahmat. Gulyopani ota-onasini oldiga jo'natsak, to'yni harakatiga tushamiz. Voy, men ham o'sha video orqali taniganman buni. Ustozim Malikopani onasinikida deb yuribdi. Hammasini ochiq aytavering deyapman-ku. Men shunga qarab ish qilishim kerak. O'z qo'llarim bilan osh qilib beraman degandingiz. Nima qilganingiz bu hissiy joydami? Uni yonida tilim qisiq bo'lishini xohlamayman. Agar Azim akaning sovg'asi bo'lsa, pulini berasiz. Aho, beraman. O'zing qayerdasan? Mana endi Ali akaning uyiga keldim. Uxlab qopman. Ali aka ham allaqachon turib nonushta qilib bo'lgandir. Alining kayfiyati qanday? Kecha yomon edi. Nega? Bilmasam. Zalga kirsam, nimagadir yig'lab o'tirgan ekanlar. So'rasam indamadi. Ish qidirib chiqqandilar, topolmay keldilar. Shunga sizlar shekilli. Gulini davolatishga, menga to'lashga ham, ro'zg'orga ham pul kerak. Endi nima qilarkin? Qayerda ishlamoqchi? Bilmasam opa. Ali akan ovozi chiqmayapti. Ovoz bo'lmasa ham qiyin ekan. Ovozi ham yo'q, ishi ham yo'q. Opa, o'zingiz ham ovozingizni asrang, xo'pmi? Sizni ham ovozingiz boqadi. To'g'ri, endi o'ylab qoldim shu haqida. Mayli opa, men ishlarimni qilay. Xo'p, bo'pti. Karim Haydarovich, mumkinmi? Kiring, kiring, keling. Kiravering. Karim Haydarovich, Guli Mansurova hech nima yemayapti, suv ham ichmayapti. Balki uydagilar yedirgandir. Qorni to'qdir. Ertalabdan beri yonida edim. Ukollarini qildim, dorilarni berdim. Onasi tinmay ovqat yedirishga harakat qilyapti, yalinyapti. U qiz esa faqat shiftga qarab yotibdi. Yoki ishtaha ochadigan biror narsa buyurasmi? Yoki quvvat bo'ladiganmi? Avval bilaylik-da. Ishga ishtahasi yo'qmi yoki xohishi yo'qmi? Buni bilish kerak. Eri kelib ketdimi? O'zingiz bir ko'rasmi? So'ray desam gapirmasa, gapirmagandan keyin nima xohlayotganini bilmaydi odam. Eri kelib ketdimi deyapman. Ha. Ovqat olib keldi, lekin unga ham qaragani yo'q. Qani yuringchi, ko'raylikchi. Xo'p. Nimaga ko'tarmayapti?
Rahmat. Alo. Ali. Lazo, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bo'ladi. Kecha yuborganimdan buyon bir og'iz gap gapirmadingiz. Lazo, bilasiz, mazam yo'q. Shuning uchun aloqaga chiqib qolmadim. Ota-onangizga aytdingizmi? Yo'q, yo'q. Faqat Guliga aytdim. Qiziqsiz-a? Guliga aytganingiz bilan nima o'zgaradi? U gapirmasa, qimirla olmasa, biror narsani hal qila olmasa. Guli gaplarimni ko'tara olmadi. Shifoxonaga olib keldim. Hozir shifoxonadaman. Ali, alda men. Qachon to'y haqida gap ochsam, siz shifoxonada bo'lasiz. Yoki Gulini mazasi qochgan bo'ladi. Bu bahonangiz endi o'tmaydi. Bahona qilmayapman. Boya Zilola bilan gaplashdim. Uyizga bordi-ku. Shifoxonada bo'lsangiz, bormaydi-ku. Yolg'on gapirmang. Yolg'on gapirmayapman, Lazo. Ota-onamni oldiga o'tsam hammasini aytaman. Gulichi, uni nima qilasiz? Birinchi unga aytdim. Uni men tashlab qo'ymayman hech qachon. Bolam, tuzukmisan? Maktabdan kelganingdan beri ovqat ham yemading. Yur, biror nima yeb olgin, qizim. Kimdir xafa qildimi? Yoki ikki oldingmi? Dadang bilan ketmoqchimiding, qizim? Agarchi dadang bilan ketmoqchi bo'lgan bo'lsang, mayli, dadangga qo'ng'iroq qilib chaqiraman. Kelib olib ketadi. Hmm? Samira, nimaga indamaysan? Kecha dadangga ham gapirmabsan. Ha? Dadang mendan xafamikan deb qo'ng'iroq qildi. Samira, senga gapiryapman. Eshityapsanmi meni? Samira. Menga gapirmang. Bu jon, o'zim qolgim kelyapti. Mayli. Qorning ochsa chiqarsan, xo'p. Ye, Anora? Labiyazim aka. Buni hali ham jo'natmadingizmi? Hali yazim aka, bugun do'konda mijozlar ko'p edi. Shunga qo'limga tegmadi. Xaridor yaxshi bo'ldimi? Ha, zo'r bo'ldi. Mijozlar juda ham ko'p bo'ldi. Har doimgidan ancha. Bir soat ichida yazim aka, ancha ayol qizlar oldi. Unda mayli. Lekin kechiktirmang. Xo'p, bo'ladi. Kechiktirmayman. Yetkazib berish xizmati bilan gaplashib qo'ydim. Ular bugundan qoldirmasa yetkazib beradigan bo'lishdi. Yaxshi. Zalolaxon bu ko'ynaga maftun bo'lsa bo'ldi. Bo'ladi, Azim aka, bo'ladi.
eng qimmat zo'r intiladi-ku, bo'ladi. Mayli, ishingiz qilavering. Guli, kun bo'yi hech narsa yemadi karmaga. Hozir o'zim ham kirib ovqat tutdim. Meva ham berdim. Hech narsa yemayapti. Nima qilsak bo'ladi? Meni qo'limdan hech narsa kelmaydi, Ali. U kasallik tufayli ovqat yemayotgani yo'q. Ishtahasi ham yo'qolmagan. Hammasi joyda. Shunchaki ovqat yemoqchi emas. Qayerdan bildingiz? Qaradim, kuzatdim. Bilasizmi? Uni tanasi emas. Qalbi azobda. U hech kimni ko'rgisi ham, eshitgisi ham kelmayapti. Hatto yashagisi ham kelmayapti. Hushidan ketishdan avval nima bo'lgan dali? Karim aka, sizdan yashiradigan sirim yo'q. Xo'sh. Bilasizmi? Kecha Guliga bir qilgan xatoim haqida aytdim. Bilasiz aka, yigitchilikda bo'lib turadi. O'zi sira ichmayman. Bir ichib qo'yib, Guliga xiyonat qilib qo'ydim. Bir martagina. Shuni noilajlikdan Guliga aytgandim. Nimaga aytdingiz unga? Tanasidagi og'riqlar, jarohatlar yetmasmidi unga? Qalbini ham yaraladingizmi endi? Ey, o'ldirmoqchimisiz uni? Ha? Qaysi yurak bilan aytdingiz? Ko'tara olmay o'lib qolsa nima bo'lardi? Yashirishimning imkoni yo'q edi. Baribir bilardi. Shunchalar bag'ri toshmisiz? O'zi Gulini sevasizmi? U o'zi istab ovqat yemayapti, tushundingizmi? Eng dahshatlisi, majburlab ham yedira olmayapmiz. U ochlikdan o'lishi ham mumkin. Shuni o'ylayapsizmi? Ochlikdan o'lishi mumkin. Siz uni o'limiga sababchi bo'lasiz. Samira, indamaysan. Qara, menga sovg'a kelibdi. Hoynahoy, azim degan menga yetolmagan pochchangdan kelgan shekilli. Sami, quloqlaring bitib qolganmi? Gapir, nimaga indamayapsan? Voy. Namuncha chiroyli ko'ylak. Menga rost yarashar ekan. G'alati yetib kelyapti. Ko'ylakni g'alati yetib bor ekan. Uf.
Samira, nimaga shunaqa chiroyli ko'ylagini hech yomon ekan-a? Yoki omborxonada turib qolganmikan? Ha. Yoki qutisi shunaqamikan-a? Uy. Rossiyam kiyib ko'rgim kelyapti. Samira kiyib ko'raymi? Hm? Samira? Og'zingga talqon savoganmisan, nimaga gapirmaysan? Samira, bir marta kiyib ko'rsam, anav azim sezmasa, nima deb o'ylaysan? Kiyganimdan nima foyda? Baribir olib qolmasam. Ha, o'zi bittasini oying kiyib yuborgani ham yetadi. Men ham ochko'zlik qilmay. To'g'rimi, Samira? Nima deding? Boshqa qizga yuborsin. O'zini tengini topib, meni tinch qo'ysin. Lekin-chi? Juda ham yopishqoq yigit ekan, shilqim. Sami, nimaga men bilan gaplashmayapsan? Xafamisan? Ah, seni kim xafa qildi? Samira? Voy. Sen rostanim kimdir xafa qildi? Assalom, xafa bo'lma. Xo'pmi? Siqilma. O'zimga ayt, seni kim xafa qildi? Chiroyli qizlarga yig'lash yarashmaydi, to'g'rimi? Qo'g'irchog'ing ham xafa bo'ladi. Yig'lama. Chiroyligim. Asal singlim. Qani xolasini bitta o'pib qo'ysin-chi? Mehribonim o'zimni. Malika. Bugun ishga bordingizmi? Ha, borib uchrashib keldim. Bolangizni nima qildingiz? Kimga tashladingiz? Bolamni oyimnikiga tashab keldim. Ha, yaxshi. Ha, hali ishga tushib ketsangiz, qiynalmaysiz, xudo xohlasa. Odamni kasbi bo'lsa, qo'lida hunari bo'lsa, shaharda yashashga qiynalmaydi. Ish topiladi, xudo xohlasa. Mana, sizdan kichkina charos, mazza qilib ishlab yuribdi. Charos? Nega doim, anu, Kamron Vohidov bilan birga efir olib borasiz? O'zi shunday rahbariyat shuni tasdiqlagan. Chunki bo'ybastimiz to'g'ri keladi. Ko'rinishimiz ham to'g'ri keladi. Shuning uchun yana boshqacha xayolga borib o'tirmang. Boshlovchilar ko'p ko'sladan boshqa. Kim qaysi boshlovchi bilan chiqishini boshlovchilar hal qilmaydi. Buni rahbariyat hal qiladi. Ko'rishadi, bir-biriga mosligini inobatga olishadi. Keyin men bilan Kamron aka ham rahbariyatda tavsiyasi bilan chiqqanmiz. Ha, endi u qoidalarni bilmaymiz-da biz. Shu Kamron deganlarini oshig'irisi ko'p bo'lsa kerak-a? O'ziyamcha yuradigan yigitga o'xshaydi-ku. Ishxonasida ham sevgan qizi bormi?
Yo'q. Unaqa emas. Kamron aka iymonli, insofli inson. Qo'ysiz-chi? Hamkasb bo'lganingiz uchun yonini olyapsiz. Yo'q. Yonini olganim yo'q. Rostdan aytayapman. Oilasi bor, xotini bor, bolasi bor. Ha, yaxshi. Meni ko'zimga yuradigan yigitdek ko'rinadi-da. Menga qaralaring. Bo'ldi qilinglar. Birovni hayotini muhokama qilmasdan. Odamni tashqi ko'rinishiga qarab baho bermaydi. Muhimi qalbida, yuragida iymon insof bo'lsin. Halol bo'lsin. Endi sizlarning ko'zingizga hamma shunaqa yuradigan bo'lib ko'rinar ekanda, a? La ko'rinadi degani, shunaqa yuradi degani emas-ku. Ha, endi bir so'rab ko'rdim-da, opa. Charos. Mana, tezroq soling mastavani. Xo'p. Tinchlikmi? Yaxshimisan? Do'stim, yaxshimisan? Kel o'tir. To'ydan qaytyapsanmi? Ha, xizmatim bor edi. Lazokat Gulini shifoxonaga tushib qolganini aytdi. Shunga bir kirib o'tay degandim. Ha. Hech narsa yemayapti, ichmayapti ham. Uni o'ylasam, butun dunyo ko'zimga qorong'i bo'lib ketyapti. Shifokorlar nima deyapti? Kamron. O'rta. Senga aytadigan gaplarim juda ham ko'payib ketgan. Menga maslahating kerak. Nima gap? Tinchlikmi? Bilasanmi, jannat bilan do'zoxning o'rtasida turganga o'xshayman. Men ham homiladorman. Nima deb o'yladingiz? Yo'q. Meni tug'olmaydi deganmidingiz? Guli yo'q. Tug'olmaydi deb menga xiyonat qildingizmi? Guli yo'q. Sizni kechirmayman. Farzandimni ham ortiq ko'rmaysiz. Guli. Guli yo'q. Kechir. Yo'q. Ey xudo. Ey xudo. Qilgan gunohlarimni bilaman. Kechir meni, kechir. Xotirjamligimni qaytarib ber. Ah!
Davron aka. Oo. Ha, bo'ling, chiqing, choy ichib oling. Hozir boryapman. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, rahmat. Mana, choy iching. Voy. Samirani onasimi? Voy, sharmanda. Bu ayolda umuman insof yo'q ekani. Abiyoda malikaning oilasi buzilib yotibdi. Oling, yeng. Yo, ishtahangiz bo'g'ildimi, a? Haliyam uni qilg'ilari ishtahangizni buzadi. Rano, bo'ldi qigin. Ana. Rangingiz o'zgaradi. Birorta qilg'ini ko'rib qolsangiz. O'zgaradi-da. Qizim onasi bo'lsa. Qizim uni qo'lida bo'lsa. Nega ertalabdan sabim buzasan? Voy, men buzdimmi? Uni ko'rib asabingiz buzildi-ku? Uni ko'rib asabim buzilgan bo'lsa, sen battar qilishing kerakmi? Qachon tushunasan sen meni? Ana, u began erkak bilan yuribdi. Men bilan umuman ishi yo'q. Nega sen uni qo'ymaysan? Sizni yuragingizdan ketmagan, mana bu miyangizdan ham o'chmagan u. U bilan sizni ishingiz bor, a men bilan bo'lsa yo'q. A? Bo'ldi qil. Bo'ldi qil. Bir nima qilib qo'ymasimdan ovozingni o'chirgin. Men ketdim. Ha, bo'pti. O'ylayvering o'shaningizni. Men gapirsam yoqmaydi-da. Asabingiz buziladi-da. Boring o'shaningizni oldiga. Gulini men shu ahvolga soldim. O'sha ahvolda bo'lsa ham unga xiyonat qildim. Unga bor mehrimni berish o'rniga uni battar azobladim. Hayotim ham barbod bo'ldi.
Endi nima qilaman? Qanday hayotimni tiklayman? Nimalar qilib qo'ydim? Nimalar qildim? Ey Xudo, o'zing kechir. Tirikchilikni aybi yo'q. Menga hozir pul kerak. Nima qipti? Taksichilik qilsam. Shunisi ma'qul. Assalomu alaykum, alayka. Va alaykum assalom. Sardor yaxshimisiz? Qoyil aka. Kunora internetga chiqib turmasangiz mashhurligingiz yo'qolib qoladi. Qachon chiqibman? Nima deyapsan? Xabaringiz yo'qmi? Ijtimoiy tarmoqlarga kirmadingizmi? Yo'q, kayfiyatim yo'q edi. Ko'nglimga hech narsa sig'madi. Voyey, o'zi ovozingiz yo'qolganlik to'g'risidagi xabarga ham javob berib ulgurmasizdan, Lazokat topa bilan chiqib turibsiz-da. Lazokat bilan? Qanaqa video tushunmadim. Hozir yuboraman, ko'rasiz. Shunisi yetmay turdi o'zi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Savdo qalay bo'lyapti? Yaxshimi hamma yo'q? Yaxshi, zo'r. Bu ko'ylakni hali ham jo'natmadinglarmi? Hammasidan birinchi mashina jo'natinglar. O'zi aslida kecha ertalab jo'natishingiz kerak edi. Hali yozim akam, nima desam ekan, men sizga tushuntirib beraman. O'zingiz oqlab ovora bo'lmang. Bunaqa mas'uliyatsiz bo'lmaydi. E'tibor berib ishlang. Azim aka, eshiting, xaridorlar qarayapti. Haligi qaytib keldi, jo'natmani qabul qilmayapti. Mijozlarimiz tag'in yana noto'g'ri tushunmasin deb sizga shuni tushuntirmoqchi bo'layotgandim. Bo'lmasa, joyiga ilib qo'yingda, sotib yuboring. Ha, shu uchun ilib qo'ydim. Bo'pti, ishingizni qiling. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ziloloxon, nechun bizni yuragimizni qon qilasiz? Men sizga jo'natmay degandim-ku, Azim aka. Sovg'a qaytarilmasdi. Sizga yuborgan ko'ylagimizni olmasdan yuragimizni vayron etdingiz. Qachongacha yuragimizni vayron qilasiz? Bugun shoirlik qiladigan kuningizmi deyman? Bugun dunyo torlik qilgandek, tilim sayrab ketyapti. Band edim, Azim aka. Shoshmang. Biz oshiq yurakka ozor berganingiz bergan. To'ychilaringizga hamma narsa mumkin. Xohlasa sizga sovchi yuboradi, xohlasa opangizga og'iz soladi.